Kelinlar, man eshitib qo'y. Ro'zg'or qilsam jannatga kiraman degan kelinlar. Erlik bo'lsam 100 ta oftob boshimdan nur sochadi deb o'ylagan xom xayollar. Yoki bo'lmasam birovnikiga borish faqat tug'ishdan iborat va erni muhabbatiga sazovor bo'lishdan iborat deb sakrayotgan oq bilak kelinchaklar, bilib qo'y. Oilani seni dadang ham yasagan emas, onang ham yasagan emas. Masalan, biz magazindan sotib olmaganmiz, kitobga qarab yoki bir chevarni kursida o'qib to'qib olmaganmiz. Oila seni yaratilishing qanday hech kimga ma'lum bo'lmagan siru sinoat ilohiyotdan iborat bo'lsa, oila ham Olloh tuzgan uyushma. Bu muqaddas ostona. Bu yerga kirganda har bir bo'layotgan voqea bo'lishi kerak bo'lgan voqea. Sanga yomon qayna uchragan bo'lsa, sen shunga loyiq xomlik bilan boryapsan. Seni pishirish uchun atay bitta seni daqillatib miyangga urib turadiganga ro'para qilmasa, bu kelin hali berib pishmaydi. Jonim bolam, agar er ko'nglingdagiday bo'lmasa, sen o'zing ko'ngildagiday ayol bo'lmay qolishing mumkin, fe'l atvoring bor. Shuning uchun ozgina u yoqdan birovingni mahkam qilib qo'yadi-da, shunaqa qilib seni ayollik xususiyatlaring toblana boshlaydi. O'sha erbob bo'la boshlaydi. Oilada ro'para kelgan har bir ishnichi bu Xudodandir deb qo'y oldin. Bu dunyoda shaytonni mot qilish kerakda. Bu dunyoda shaytonni lol qoldirish kerakda, insonlar bir-birlarini ayashlari kerak. Insonlar bir-birlarini sevishlari kerak.